Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizlar bilan bugun o'zbek tilshunosligi tarixi fanidan o'rta asrlar o'zbek leksikografiyasi mavzusini o'tamiz. Mavzumiz quyidagi 4 ta reja asosida ochib beriladi. 1. O'zbek leksikografiyasi tarixi haqida. 2. Lug'at maqolalarini joylashtirish tamoyillari. 3. Mavzuviy lug'atlarning yaratilishi va oxirgisi lug'atlarda grammatika masalalari. Biz ushbu mavzu bo'yicha quyidagi tayanch tushunchalarga tez-tez duch kelamiz va ularning ma'nosini dars davomida ochib beramiz. Demak, sizlarga ma'lumki, o'zbek leksikografiyasi o'zining uzoq tarixiga ega. Turkiy tillarda dastlab yaratilgan lug'atning namunasi bu Mahmud Qoshqariyning Devon lug'ati turk asari hisoblanadi va u umumturkiy leksikografiyasining namunasi bo'lsa, 13-14 asrlardan boshlab o'zbek leksikografiyasi undan oziqlangan holda mustaqil rivojlana boshlaydi va ayniqsa turkicha, forscha, turkicha, arabcha tarjima lug'atlar tuzishga e'tibor kuchayadi. Bu esa arab va ajam mamlakatlarida turkiy tilga qiziqishning ortib borganligi natijasi hisoblanadi. Demak, sizning e'tiboringizga dastlabki lug'atchilikka oid asarlarni keltirib o'tamiz. Jumladan, tarjumon turki va ajami va mo'g'ul va fors lug'ati 13-14 asrlarga oid muallifi noma'lum. Kengisi, Kitobi at-Tuhfa az-Zakiya fil lug'ati Turkiya, ya'ni Turkiy arab lug'ati hisoblanadi. Bu ham 14. asrga oid lug'at namunasi. Kengisi, Abu Hayyonning Kitobi al-Idrok lil-lisan al-Atrak, ya'ni Turkiy arab lug'ati, bu ham 14. asrga oid lug'at hisoblanadi. Shu bilan birgalikda Turkiy adabiyotda Navoiy dahosi, Navoiy asarlari da qo'llangan so'zlarning ma'nosini ochib berish ehtiyoji sababli shuningdek Navoiy asarlariga qiziqish natijasida quyidagi lug'atlar vujudga keldi. Toli Imoniyning Badoi al-Lug'at. Kengisi Sanglo. Kengisi Lug'ati Atrakiya. Shuningdek, Xulosai Abbosiy Sangloqning qisqa varianti hisoblanadi. Kengisi Muhammad Rizo Xansarning Muntahab at-Lug'at asari va Abushka lug'ati. Bu eski o'zbekcha turkcha lug'at hisoblanadi. Bularning barchasi Navoiy asarlari so'zligi asosida shakllantirilgan lug'atlar hisoblanadi. Demak, Alisher Navoiy asarlari yuzasidan bunday uzoq va juda boy leksikografik an'ananing mavjud bo'lishi juda nodir hodisa hisoblanadi. Hatto rang-barang lug'atlarga boy bo'lgan arab va fors leksikografiyasi tarixida ham ma'lum adib yoki bir necha adiblar asarlari asosida tuzilgan bunday lug'atlar mavjud emas. Afsuski, ana shu lug'atlar bir necha asrlar davomida Navoiy xonlarning kundalik hayotida dasturul amal bo'lib kelgan bo'lsa ham, lekin leksikografik nuqtai nazardan maxsus o'rganish obyekti bo'lmadi. Barafkov o'zbek tilshunosligidagi nodir lug'atlarni leksikografik nuqtai nazardan shu kunga qadar jiddiy o'rganilmaganini afsus nadomat bilan qayd etadi. Endi biroz eskiroq ma'lumot, 1960 yillarga xos, bu keyingi davrlarda o'sha o'rta asrlar lug'atchiligiga oid namunalar tadqiq qilindi, o'rganildi, bu bo'yicha o'sha nomzodlik va doktorlik dissertatsiyalari himoya qilindi. Demak, o'zbek leksikografiyasiga doir bunday lug'atlar dastlab Avropa olimlarining diqqatini tortdi. Ular yuqoridagi lug'atlarning ko'pini nashr ettirdilar. Jumladan Herman Van Beri tomonidan 1862 yilda Abushka lug'ati, Velyaminov Zernov tomonidan 1869 yilda ushbu Abushka lug'ati nashr etiladi. Shuningdek,
1961 yılda Rus Türkiyeşünası Barafkov tomonidan Badoi al-Lug'at neşr etiladi. Bunun neticesinde jahon olimlarining diqqati o'zbek leksikografiyasi tarixiga jalb etiladi. Demak, Hasanovning ta'kidlashicha, Alisher Navoiy asarlari asosida tuzilgan lug'atlarda leksikografik leksikograflar ko'proq eski o'zbek tiliga xos bo'lgan so'zlarni tanlab olishga harakat qilgan. Sangloh va lug'ati atrakiyaga birmuncha arabcha va forscha so'zlar ham kiritilgan. Eski o'zbek tili so'zlari deb olingan leksemalar ichida ham o'zbek tiliga o'zlashib, o'z so'ziga aylanib ketgan bir qator so'zlar uchraydi. Klosonning hisobiga ko'ra, Sangloh lug'atida mo'g'ul, fors, arab va boshqa tillardan o'zlashgan 970 ga yaqin leksik birliklar mavjud. Demak, o'sha o'zlashmalar ham vaqtning davrlarining o'tishi natijasida milliy tillarda o'z so'zga aylanadi, ya'ni ularning qo'llanish doirasi, miqyosi keng bo'ladi. Boshqa so'zlar bilan birikib qo'shma juft so'zlar hosil qilinadi yoki bo'lmasa o'sha milliy tilning so'z yasovchi qo'shimchalari asosida yangi so'zlar hosil qilinadi va o'zlashma so'zlar ham o'z so'z lug'at tarkibidan o'rin oladi. Demak, Alisher Navoiy asarlari asosidagi lug'atlarda arab alifbosi asosida har qaysi harfga bir nechta so'z to'plangan va muayyan harf ostida to'plangan so'zlarni kitob, abushkada bab deyilgan. Bular o'sha ma'lum bir guruh so'zlari yoki bo'lmasa mavjud guruhlarning alohida bo'lim shaklida berilishi hisoblanadi. Har qaysi kitob so'zining birinchi bo'g'inidagi ullining xususiyatiga muvofiq 3 bobga bo'lingan. Bunda ullining maxsus harf bilan ifodalanish, ifodalanmasligi ahamiyatsiz bo'lgan. Demak, boblar nomlari quyidagilar. Birinchi bob. Bab al-muftuhat, ya'ni a ullilari mavjud bo'lgan so'zlar bobi. Masalan, tamshimak. Bu yerda o'sha 2 a. Talach, mayruk, mah va boshqalar. Ikkinchi bob. Bab al-mazmu mat, ya'ni o, 2 o yoki 2 u ullilari ishtirok etgan so'zlar. Masalan, chupchuk, jon, tolga, qonmadon va boshqalar. Uchinchi bob. Bab al-maksurat, ya'ni i, o, e ullilari qatnashgan so'zlar hisoblanadi. Masalan, cho'gnak, bu yerda o'sha tovushoz almashish hodisasi yuzaga kelgan, bel, biya va hokazolar. Demak, Sangloh badoi al-lug'atlarda lug'at maqolasida fe'llar maq, mak shakllarida, otlar esa bosh kelishi birlik shakllarida beriladi. Bu keyingi davrdagi o'sha turkiy so'zlardagi jumladan o'zbek tilidagi tuzilgan lug'atlarda ham ana shunday shakl saqlanib qolishiga asos bo'lgan. So'zlarni alfabet tarzida joylashtirish uchun so'zdagi barcha harflar e'tiborga olinadi. Demak, ichki alfabetga ham e'tibor beriladi. Fe'l va ot o'zaklaridan hosil bo'lgan turli shakllar shu so'z ostida birlashtiriladi. Masalan, ash so'zi asos bo'lgan lug'aviy birliklar ashmak, ashurmoq, ashamak, ashatmak, ashuqmak, ashqurmoq, ashlamak, ashlanmak, ashonmak, ashondirmak. Bu yerda biz a shaklida, keng shaklda aytishimizning boisi bu o'sha umum turkiy a shakl orqali ifodalanish hisoblanadi. Alisher Navoiy asarlari asosida tuzilgan lug'atlar ichida badoi al-lug'at va sangloh lug'at tuzish tamoyilining ancha mukammalligi bilan ajralib turadi. Rus tilshunosligida 20 asrning 2 yarmida Tixonov tomonidan ishlab chiqilgan so'zlarni uyalarga birlashtirish, ya'ni gnezdovoy prinsip asosida lug'at tuzish tamoyillari o'zbek leksikograflar tomonidan 15 asrda ishlangan va bu tamoyillar asosida lug'atlar tuzildi. Va keyinchalik bular o'sha ideografik, ya'ni mavzuviy lug'atlar degan alohida lug'at turi sifatida nom olgan. Demak,
Lug'at maqollarini joylashtirish tamoyillari xususida to'xtalamiz. Navoiy asarlari yuzasidan yaratilgan lug'atlar ichida sangloq lug'at maqolalarini joylashtirishda izchil va puxta tamoyilga bo'ysunadi. Botirxon Hasanovning kuzatishiga ko'ra, sangloqda lug'at maqolalari quyidagi sxema asosida joylashtirilgan. Ya'ni birinchi, sarlavhaga chiqarilgan so'z. Ikkinchi, sarlavhaga chiqarilgan so'zning fonetik va orfografik izohi va undan hosil qilingan shakllar. Uchinchi, sarlavhaga chiqarilgan so'z va undan hosil qilingan shakllarning grammatik tavsifi. To'rtinchi, so'zning etimologiyasi. Bu yerga diqqat qilishimiz kerakki, lug'atlar bu yerda sinkretik lug'at namunasi hisoblanadi. Ya'ni bir vaqtning o'zida ham mavzuviy, ham o'sha orfografik, ham etimologik va hokazo lug'atlarning namunalari hisoblanadi. Umuman bir so'z o'sha turli jihatlardan izohlangan va tahlil etilgan. 5-inchisi, sarlavha so'z va undan hosil qilingan shakllarning semantik tahlili. 6-inchi, sarlavha so'z va undan hosil qilingan shakllar semantik tavsifini tasdiqlovchi materiallar. 7-inchi, sarlavha so'z va undan hosil qilingan shakllar ma'nolarining rumiy, ya'ni turk, hozir Usmonli turkiy, arab, fors va boshqa tillarda ifodalanishi. Va 8-inchi, o'zidan oldingi mualliflar fikrlariga munosabat ham joy olgan. Demak, bu ham o'sha so'zning umumiy tavsifi uchun muhim hisoblanadi. Va 9-inchi, o'ziga xos ilovalar, bu joyda izohlar, misollar va hokazolar joy olgan bo'lishi mumkin. Demak, yuqorida ta'kidlangandek, Alisher Navoiy asarlariga tuzilgan lug'atlarda ko'proq turkiy, eski o'zbek tiliga oid so'zlar sarlavhaga chiqarilgan. Shu bilan birga o'sha davr uchun o'zlashib ketgan ayrim arabcha va forscha so'zlar ham o'rin olgan. Mo'g'ulcha so'zlar ham anchagina uchraydi. Sangloq lug'atida muallifning o'zi tomonidan mo'g'ulcha deb belgilangan so'zlar 100 tadan oshadi. Xo'p. Demak, grammatik nuqtai nazardan sarlavha so'zlar deyarli barcha so'z turkumlarini o'z ichiga oladi. Sangloq lug'atida fe'llar so'z turkumlariga nisbatan ko'proq sarlavha so'zga chiqarildi. So'zni to'g'ri o'qish uchun sarlavhaga chiqarilgan so'zning fonetik tavsifi katta ahamiyatga ega. Arab leksikografik an'anasida Qur'oni Karim so'zlarini to'g'ri talaffuz qilishga alohida e'tibor berilganligi uchun puxta fonetik tavsiflash tizimi mavjud bo'ldi. O'zbek leksikograflari ham arab leksikografiyasining bu an'anasidan ijodiy foydalangan va bu yutuqlarni o'z lug'atlarida aks ettirganlar. Demak, sarlavha so'zdan so'ng so'zni to'g'ri o'qish uchun beriladigan izohlar. Bifath, bizam, bikasr. Sizlar o'sha arab tili yoki eski o'zbek yozuvidan bilasizki, bu harakatlar deb nomlanadi va so'z boshida kelgan ullilarning qisqa yoki bo'lmasa cho'ziq holatda o'qilishini yoki bo'lmasa qaysi ulli xususiyatini aks ettirishini ifodalovchi izohlar, belgilar hisoblanadi. Bir so'zni qo'riqchi, qiroqchi, quruqchi emas, balki qaroqchi deb o'qish faqat so'zdan keyingi bifath fonetik izohi orqali amalga oshadi. O'zbek leksikograflari sarlavha so'zga fonetik izoh bergandan so'ng grammatik izoh ham berganlar. Buning o'zi o'sha so'zning ma'noviy aloqalari yoki bo'lmasa o'sha valentlik imkoniyatlari, boshqa so'zlar bilan bog'lanish jihatlari, sintaktik vazifalari va hokazolarni ham aks ettiradi. Grammatik izoh sangloq lug'atida izchil aks etadi. Masalan, sarlavha so'z fe'lning noaniq shakli bo'lsa, infinitivdan so'ng shu so'zning turli shakllari ham keltiriladi. Shuningdek, sarlavha so'z ot bo'lsa, shu otning barcha shakllari ham shu sarlavha so'zdan so'ng keltiriladi. Grammatik izohdan so'ng etimologik izoh o'rin oladi. Masalan, badoi al-lug'atda adash so'zining etimologiyasi haqida gapirib, aslida addash bo'lgani, ya'ni ottosh, keyinchalik bir dol tushib qolishi natijasida bu yerda adash so'zining yuzaga kelganligi ta'kidlanadi. Shuningdek, ishton so'zi,
iç ton birikmesinden peydo bulgenliği aitiladı ve hazır ikinde bitti söz halı izahlanışı etimologik izah arkalı delillenedir. Demek, Alisher Navoiy eserleri esasında çizilgen lügatlarda söz manası iki gruhga bölünür. Birinci, manavi, yani mesela manayı hakiki ya da manayı asli. İkinci, manayı mecazi, öz mana ve küçme mana diye düşünüşümüz gerek bunu. Şunindek, manayı istiyara hem ajratiladı ki, bu hem aslında manayı mecazinin bir körüşü hisoblanır. Küçme mananın bir türü seneler. Navoiy eserlerde diğerli berçe sözler, küp manalı sözler hisoblanır. 20. asır Rus filologiyasının ilk namayandası Patibniya sözlerini iki gruhga böler. Yakın mana, yani baş mana, keyingi manalar bu küçme manalı. Demek, Özbek leksikografları tomonidan berilgen yukarıdaki Navoiy eserler asosida tuzilgan lug'atlardagi söz ma'nolarining tasnifi ham o'sha keyingi patibniy fikrlarga asos bo'lgan bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa o'sha qonuniyatlar bir necha asr ilgari o'zbek leksikograflari tomonidan isbotlab dalillar berilgan. Demak, o'rta asrlarda mavzuviy lug'atlarning yaratilishi degan jihatga e'tibor qaratishimiz kerak. Tilshunoslik tarixida ideografik lug'atlar yaratish alohida qimmatga ega. Ideografik lug'at bu o'sha so'zning ma'noviy miqyosini ko'rsatuvchi yoki bo'lmasa mavzuviy bir mavzu doirasida aloqadorlik kasb etadigan so'zlar majmuini ifodalovchi lug'at turi hisoblanadi. Demak, ideografik lug'atlarda quyidagi tamoyil asosida tuziladi. Birinchi, borliq plus borliqning ongda aks etishi plus nom. Bu degan narsa o'sha denotar va uning so'z shaklida nominativ birlik shaklida namoyon bo'lishini ifodalaydi. Rus tilshunoslari, filologlar Markovkin, Karauloflarning fikriga ko'ra, tushunchadan so'zga, konseptdan belgiga o'tiladi. Shu kunga qadar ideografik lug'at tuzish Avropadan boshlangan va bunday lug'atlar Roje, Casares, Robert, Dornzayf nomlari bilan bog'liq deb hisoblab kelinadi. Rus tilshunosligida Karaulov ideografik lug'at tuzish tamoyillari bo'yicha maxsus tadqiqot olib boradi, lekin bu muallif ham ideografik lug'at tuzish Avropadan boshlanganini e'tirof etadi. Ammo biz bilamizki, o'zbek tilshunosligi tarixida jumladan Zahiriddin Muhammad Boburning voqea nomasida ideografik lug'atning ayrim belgisi uchrasa, Muhammad Changining Kilur nomasi bunday lug'atning ajoyib namunasi sanaladi. Ya'ni o'sha ideografik mavzuiy lug'atlar o'zbek tilshunosligida o'rta asrlarda yaratilgan edi. Muhammad Yoqub Changining Kilur nomi asari ikki xil lug'atning ajoyib namunasi hisoblanadi. Lug'at 15 bobdan va 332 fasldan iborat. Ulardan 14 bobi arab alfaviti asosida joylashtirilgan 400 dan ortiq fe'llarni izohlashga bag'ishlanadi. Sarlavha so'z sifatida fe'lning infinitiv shakli beriladi. Undan so'ng bu fe'ldan hosil bo'lgan boshqa shakllar keltiriladi va har qaysisining forscha tarjimasi ko'rsatiladi. Oxirgi 15-chi bob esa ismlar va yordamchilarni izohlashga qaratilgan. Bu bob oldingi 14 bobdan tamomila farqlar. Demak, oxirgi bobdagi ismlar mavzu, ya'ni o'sha tematik asosda joylashtiriladi. 9 mavzuiy guruhga ajratiladi. Birinchi, osmon va u bilan bog'liq bo'lgan tushunchalar. Ikkinchi, yer va u bilan bog'liq tushunchalar. Uchinchi, ot va egarlanadigan hayvonlar. To'rtinchi, burgutlar va yovvoyi qushlar. Beshinchi, odam jismi a'zolari nomlari. Oltinchi, qarindoshlik nomlari. 7-chi qurol-yarog' nomlari, 8-chi sanoq nomlari va 9-chi o'sha olmosh, ravish, bog'lovchi va qo'shimchalar hisoblanadi. Demak, Muhammad Yoqub Changining Kelur nomi asari yuzasidan yuqorida o'sha bir qator fikrlarni keltirdik. Demak, lug'atning oxirgi bobi mavzuiy geografik lug'atning ilk namunasi bo'lsa,
kilurnamı iki tipte lügatını, üye ve geografik lügatını öz içine alır. Hop. Lügatlarda grammatika meselelerine toktalıyoruz. Bunday meselelerini öz içine alan lügatlardan biri Mirza Mehdixonning Sanglog lügatı hisoblanadi. Bu lügat Mabani ul lügat til asosları nomli grammatik ocherkni ham öz içine aladı. Ana shu ocherk asosida Mirza Mehdixonning lingvistik qarashlari haqida fikr yuritish mumkin. Demak, Mirza Mehdixon to'liq ismi Nizom ibn Muhammad Xoda al-Husayn as-Safavi, otasining ismi esa Mirza Muhammad Nosiriy deb nomlangan. U asli Astrobodlik bo'lib, Eron shohi Nodir shoh saroyida muarrix va xattot bo'lib ishlagan. Sanglog lug'atini milodiy 1760-yilda yozib tugallagan, hijriy 1172-1173 yillarga to'g'ri keladi. Demak, Sanglog lug'atining Mabonun lug'at nomi grammatikaga bag'ishlangan qismi ikki qismdan turadi: muqaddima va tarsif grammatika. Xo'p. Demak, grammatikaga oid qismi haqida biz to'xtalib o'tishimiz mumkin. Bir necha boblardan iborat. O'sha boblarni 6 qism asosida ta'riflab bergan va bularning har qaysisida o'ziga xos so'z turkumlari va ularning grammatik xususiyatlari ochib beriladi. Demak, mavzumiz bo'yicha qisqacha ma'lumotlar shulardan iborat. Vaqtimiz chegaralanganligi bois mana shu ma'lumotlar bilangina cheklanamiz. Sizlar ushbu video dars asosida, shuningdek darslik va ma'ruza matnlari asosida qaytdan ma'lumotlarni to'ldirib, konspektlashtirib, kerak joylarni yozib olasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.